Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Sizlar tomoningizdan juda ko'p murojaatlar kelib tushdi. Esingizda bo'lsa, biz mikroiqtisodiyot kursini boshlagan edik. Mikroiqtisodiyot kursini hozircha rejalashtirib turibmiz. 100 tagacha, demak, ma'ruzalarni yozishga harakat qilamiz va sizning hukmingizga havola etamiz. Lekin shu bilan birgalikda bizni oldin muqaddam bitirib ketgan tinglovchilarimiz, talabalarimiz tomonidan mana shu mikroiqtisodiyot kursini o'tish davomida bir qancha hikmatli so'zlarni biz sizga e'tiboringizga havola etgan edik. Mana shu hikmatli so'zlarni sog'inganlar bor ekan. Ko'p sonli talabalarimizni, tinglovchilarimizni talabidan kelib chiqib, bugun Navoiy va usta to'g'risidagi qissani aytib beramiz. Bu dunyoda inson yashar ekan, albatta uning dushmani bo'ladi. Dushmani yo'q inson bu hayotda eng keraksiz inson hisoblanadi. Hattoki biz juda ham ko'p e'tirof etadigan she'riyat mulkining sultoni deymiz, mutafakkir olimimiz Navoiy hazratlarini ham o'z davrida dushmanlari bo'lgan ekan. Shu dushmanlari tomonidan juda ko'p ta'ziqlar o'tkazilar ekan, shohga nisbatan Navoiyni harakatlari bo'yicha har xil gap-so'zlarni yetkazishar ekan. Lekin Husayn Bayqaro o'sha paytida Navoiy bilan bog'liq masalalarni, Navoiyga tegishli bo'lgan g'iybatlarni, tuhmatlarni, aytaylik fisqi fasodlarni chekkaga surib, do'stini doim himoya qilgan ekan. O'sha paytda Navoiy hazratlari Husayn Bayqaroni devonida ishlagan ekan. Endi bilasizlarki, devonxonada asosan xalqdan murojaatlar kelib tushadi, xatlar kelib tushadi. Doim mana shu xatlarni o'qib, ushbu xatlarni ijrosi bo'yicha ishlarni amalga oshirar ekan. Shu devon boshlig'i bo'lib ishlab yurgan paytlarida Hirotni bitta mahallasidan maktub kelib tushadi. U maktubda usta haqidagi, ustani bugungi kundagi ahvoli, ustani davlat g'aznasidan juda katta moddiy rag'batlantirish, ijtimoiy ko'mak ko'rsatish bo'yicha maktub kelib tushgan bo'ladi. Navoiy bu narsani ko'ngliga tugib qo'yadi-da, bir vaqti zamoni bo'lganda shu usta bilan suhbatga o'tishim kerak ekan. Ustani haqiqatan ham holdan xabardor bo'lishimiz kerak ekan. Biz bu yerda asosiy vazifalarimizdan bittasi xalqning farovonligini ta'minlash. Hattoki shohimiz ham asosiy e'tiborni shunga qaratadi deb ko'ngliga tugib qo'ygan ekan. Ma'lumki, sizlarga o'sha paytida shohda eng asosiy odatlardan bittasi bu yerda musulmonchilik qoidalariga juda qattiq rioya qilar ekan. Juma kunini dam olish kuni deb e'lon qilgan ekan Hirotda. Juma kuni bo'lishi bilan shohni o'zi ham, Husayn Bayqaroni o'zi ham barcha ayollari, soqchilari, o'sha saroy ahli bilan katta jami masjidga borib, o'sha jumani o'tab bo'lgandan keyin xutba o'qilgandan keyin qiladigan yagona ishi xalqni holidan xabar olish bo'lgan ekan. O'sha paytda demak 40 yillama qish bo'ladi. Jumaga borib hammalari jumani namozlarini o'qib masjiddan qaytayotganda Husayn Bayqaro saroy ahllariga aytadiki, bugun Hirotning qaysi mahallasiga, qaysi ko'chasiga boramiz deganda birdaniga char urib Navoiyni yodida o'sha manzil esiga tushib qoladi. Navoiy hazratlari, shohim, izn bersangiz, bir mahallaga borsak, mana shu mahalla ahli bilan yaqindan suhbat qursak degan taklifni o'rtaga tashagandan keyin Husayn Bayqaro aytar ekanki, bo'lmasa Navoiy hazratlari, siz yo'lni boshlang, biz orqangizdan boramiz deb. Shu mahallaga yaqinlashganlarida juda o'sha paytda qahraton qish, 40 yillama qish deydi. Yaqinlashganlarida bir taxtoq tovushi eshitilayotgan bo'ladi. Hammasi hayron, chunki jumadan chiqib kelinyapti, kim ishlab turibdi ekan degan narsa shohni xayolini buzadi. Shunda yaqinlashganlarida haqiqatan ham shol tashlangan bo'ladi, usta ichkarida ishlayotgan ekan. Endi maktubda yozilgan barcha o'sha ustaning ahvoli, ustani bugungi kundagi o'sha nochorligi bilan bog'liq, ustaning sog'ligida katta o'zgarishlar bo'layotganligi, bugun o'sha sog'lig'idan ayrilayotganligi borasida juda ko'p narsalar yozilgan bo'ladi. Shuni tasdig'ini topish uchun Navoiy hazratlari shu ustaxonaga yaqinlashgandan keyin, shohim, izn bersangiz, men ichkariga kirib bir suhbat qursam usta bilan deydi. Shunga ichkariga kirgandan keyin, salom alaykdan keyin Navoiy bilan ustani o'rtasida, demak, suhbat boshlanadi. Shunda Navoiy aytadilarki, "Usta, nega uchingiz to'rtga yetmayaptimi?" deydi. Shunda usta javob qaytaradi. Shuncha harakat qilsam ham uchim to'rtga yetmayapti deydi. Shunda Navoiy ikkinchi savolni qo'yadi. Vaqtida ekmagan ekansiz-da deydi. Usta javob qaytaradi. Ekkanman, el o'rib olgan deydi. Keyingi savolni qo'yadi Navoiy hazratlari. Do'stlaringiz qalay deydi. Usta javob qaytaradi. Do'stlarim bir necha yillar bo'ldi dushmanga aylanishdi. Hozir har qadamda menga ranj yetkazishadi deydi. Keyingi savolni qo'yadi. Ikkingiz qalay deydi. Usta javob qaytaradi. Ikkim bir necha yillar bo'ldi, uchga aylandi deydi. O'yla o'tirib turib Navoiy keyingi navbatdagi savolini qo'yadi. Uzog'ingiz qalay deydi.
Nimasini aytasiz? Ancha yillar bo'ldi uzog'im yaqin bo'lib qoldi dedi. Navoiy o'ylab turib, usta, bir g'oz bersam, patini yulib berasizmi dedi. Shu paytda seskanib ketadi usta. G'ozni patini yulishni uddalayman-u, lekin oqibatini o'ylayman dedi. Shunda Navoiy hazratlari aytadiki, oqibatini o'ylamay qo'yavering. Oqibati mening gardanimda dedi. Shu yerda kelishuv bo'ladi. Navoiy endi chiqib ketayotgan paytlarda yana orqaga o'giriladi, ustaga aytadi. Usta, meni ne'matlarimni arzon bahoga garovlamang dedi. Usta kulimsirab unga javob qaytaradi. Hazratim, siz diqqat bo'lmang. Men sizni ne'matlaringizni arzon bahoga garovlamayman dedi. Shunda endi orqada Navoiy bilan bog'liq suhbatni demak Husayn Bayqaro eshitib turibdi. Navoiyni o'sha paytdagi dushmanlari bu Shahobiddin Majiddin degan vazirlar hammasi eshitib turgan bo'ladi. Shunda Navoiy hazratlarini yana bir karra ustun ekanligini, Navoiy hazratlarini odil ekanligini, Navoiy hazratlarini dono ekanligini isbotlash maqsadida Husayn Bayqaro Majiddinga qarata aytadiki, Navoiy bilan usta nima xususida gaplashdi? Senga 3 kun muhlat. Bularni tafsilotini menga 3 kundan keyin aytib berasan dedi. Esingizda bo'lsa, sizga bir hafta muhlat berardik, hurmatli talabalar. Keyingi darsimizga tayyorgarlik ko'rish mobaynida mana shu javoblarni tayyorlab keling deb. Shunda juda ko'p sonli talabalar tomonidan mana shu javoblar esdan chiqqan ekan. Bugun sizlarga shu usta bilan Navoiy o'rtasida qanaqa suhbat bo'lganligi, ular o'rtasida qanaqa bitim tuzilganligi to'g'risida javoblarni sizga yetkazishga harakat qilamiz. Tabiiy holatki, endi buni bir nechta o'sha paytdagi Husayn Bayqaro zamonida aytaylik, Hirotda biladigan dono, fozil odamlarning hammasiga Majiddin boradiki, Navoiy bilan usta o'rtasidagi bo'lib o'tgan suhbat xususida shuni tafsilotini bilish uchun ularga savol beradi. Vaholanki buni birontasi ham ayta olmaydi. Endi yagona kim qolyapti? Navoiyni o'ziga borib hech qachon so'ramaydi, chunki uni dushmani 3 kun muhlat o'tayapti, 3-chi kun yaqinlashyapti. Majiddinni qutqaradigan holat bu faqatgina ustani o'ziga borib suhbat to'g'risida, o'sha suhbatni ma'nosi to'g'risida, savol-javobni boyisi nimadan iborat, balkim bular haqiqatan ham davlat siri to'g'risida gaplashgan bo'lishi mumkin degan ma'noda o'ylab-o'ylab oxiri ustani oldiga boradi. Demak, ustani oldiga kelganda kech bo'lib qoladi. O'sha shomdan keyin borib, taqillatib ustani xonadoniga kirgandan keyin o'zini tanishtiradi. Bu Husayn Bayqaroni vazir ekanligini, bugungi kunda davlat tashviqlari bilan bog'liq masalalarni hammasini aytib, oxirida esingizdami usta, siz bilan Navoiy hazratlari suhbat qurgandi. Mana shu suhbatni savol-javobini menga bugun aytmasangiz, mana 3-chi kun yaqinlashyapti. Demak, shohimiz 3 kun muhlat bergandi. Agar shu narsani topib kela olmasam, boshim dordaligini aytgan edi. Shuning uchun sizdan iltimos qilaman. Boshimni dorga osmasligi uchun mana shu savol-javobni tafsilotini tushuntirib bersangiz dedi. Endi tabiiyki, yo'q, buni men ayta olmayman dedi usta. Bu Navoiy hazratlari bilan ikkalamiz o'rtasidagi suhbat edi. Sizga nima uchun kerak bo'ldi deb o'zini paysalga soladi. Shu yerda demak, kelishuv bo'ladi. Demak, Majiddin o'z-o'zidan unga pul taklif qiladi. Masalan, har birta savol-javobga 100 tanga bersam, rozi bo'lasizmi dedi. Usta tabiiyki, yo'q dedi. Oxiri shunaqa bo'ladiki, savdolashib 1000 tangaga chiqadi. Ya'ni har birta savol-javobga Majiddin 1000 tangadan beradigan bo'ladi. Kelishuv bo'lgandan keyin albatta endi usta hammasini batafsil aytib berish kerak bo'ladi. Esingizda bo'lsa deydi, Navoiy hazratlari salom alaykumdan keyin menga usta, nega uchingiz 4ga yetmayaptimi degan savol qo'ydilar dedi. Men javob qaytardim. Men harakat qilsam, uchun 4ga yetmayapti dedim. Navoiy hazratlari aytayaptiki, bugun shunaqa sovuq, qish bo'lsa, ya'ni juma kuni bo'lsa, hamma jumadan qaytayapti. Siz ishlab turibsiz. Nega uchingiz 4ga yetmayaptimi degan 3ta faslga mehnat qilganingiz 4-chi faslga yetmayaptimi degan savolni qo'ydilar. Men javob qaytardim. Yo'q, shuncha harakat qilsam ham, mehnat qilsam ham jamg'arma ortira olmayapman, deyapti. Ya'ni Navoiy hazratlari o'sha xatda yozilgan narsani tasdig'ini topish uchun shu savollarni qo'yaptilar dedi. Xo'p, ikkinchi savol. 1000 tangani tashlab qo'ygandan keyin ikkinchi savolga o'tishyapti. Ikkinchi savol aytdilarki, nega vaqtida ekmagan ekansiz-da degan savolni qo'yganlarida men javob qaytardim. Ekkanman, el urib olgan. Ya'ni Navoiy hazratlari aytayaptiki, sizga qarab turadigan, sizni boqadigan farzandlaringiz yo'qmi, deyaptilar. Men aytayapman, mening farzandlarim bor,
Lekin el urib olgan degani menda hammasi qiz farzand. Qiz farzandni demak kiyovlar tushirib olib ketgan degan ma'noni Navoiy hazratlariga yetkazdim dedi. Keyin 3-chi savolni qo'ydilarki, do'stlaringiz qalay deb. Men aytdim, do'stlarim ancha bo'ldi dushmanga aylanishdi. Hozir har qadamda ranj yetkazmoqda degan javobni qaytarganimda buni boisi, buni mohiyati shundan iborat ediki, Navoiy hazratlari aytayaptilar. Siz nega insonni do'stlari bu tishlari ekanligini shu yerda nazarda tutib ketyaptilar. Meni birma-bir sog'ligimni so'rayaptilar. Men aytayapmanki, yo'q, meni do'stlarim dushmanga aylanishgan deganda hozir hamma tishlarimdan ayrilganman. Hattoki biron bir narsa yesam ham menga azob beradi deganimizda o'sha tishlarimdan ayrilganimni, yegan narsa menga ranj yetkazishini, demak Navoiyga javob qaytardim dedi. Yana 1000 tangani qo'yadi Majiddin. Keyingi savol qo'ydilarki, ikkingiz qalay dedilar. Ya'ni Navoiy hazratlari kirganlarida men turmadim. Savol javob men turmasimdan amalga oshirildi. Ya'ni shu yerda aytayaptilarki, ikkingiz qalay deganda oyoqlarim haqida so'radilar dedi. Shunda men javob qaytardim. Ikkim 3 bo'ldi deb. Ya'ni bugungi kunda men asoga tayanib qolganman. Hozir tayoqda yuraman. Shuning uchun sizni istiqbolingizga tura olmadim degan javobni qaytardim deb shu javobni berdim dedi. Yana 1000 tangani beradi Majiddin. Keyingi savol qo'yildiki, uzog'ingiz qalay? Chunki Navoiy kirib kelganlarida men juda ham ushiga sinchiklab boqqan edim. Shunda anglab yetdilarki, meni ko'zim xaralashib qolganligini. Navoiy aytayaptilarki, uzog'ingiz qalay deganda meni o'sha ko'zimni ko'rish savolini qo'ygandilar. Men aytdimki, uzog'im yaqin bo'lib qoldi. Hozir uzoqni ko'ra olmayman. Shuning uchun ham men yaqin kelsangiz, siz bilan suhbatni davom ettirishim mumkin degan ma'noda javob qaytarganimdan keyin Navoiy hazratlari menga yana 2 qadam qilib yonimga keldilar deyapti. Keyin mana shu savol javoblardan keyin aytdilarki, bir g'oz bersam patini yul berasizmi deganlarida men rosa o'ylandim dedi. Navoiy hazratlari o'shanda yo'q bashorat qilgandilar. Ya'ni sizning kelishingizni bashorat qilgandilar. G'oz bu siz bo'lasiz Majiddin deb javobni qaytarganda o'sha 1000 tangani yana stolga qo'yapti Majiddin. Demak, shu narsada men lekin qo'rqib ketdim, chunki g'ozni patini yulishga yulamanu oqibatini o'ylayman deganlarida shu men pattizni mana yuldimmi deyapti. Usta nimaga qarab? Majidinga qarab. Agar men yulib qo'yadigan bo'lsam, oqibati nima bo'ladi deganimda Navoiy hazratlari shunda aytdilarki, oqibatini parvo qilmang, oqibati mening gardanimda degani Navoiy sizni kelishingizni oldinroq bashorat qilgandilar. Shuning uchun siz menga zarar yetkazmasligingizni ham biladilar o'sha. Chunki hamma narsani bilib turibdilar. Sizning yagona najotingiz yo Navoiy hazratlarining oldiga borib savol-javobni so'rash, yoki bo'lmasa meni oldimga kelib savol-javoblarni mohiyatini so'rashdan iborat. Shuning uchun Navoiyni oldiga bormasligingizni u kishi yaxshi bildilar va meni olimga kelishingizda esa bashorat qildilar deb gapiradi. Keyin ketayotganlarida aytdilarki, meni ne'matlarimni arzon bahoga garovlamang deganlari mana shu har bitta savol-javobni men 100 tanga emas, 1000 tangaga baholadim. Ya'ni Navoiy bilan bo'lgan gavharlarni, savol-javoblarni arzon bahoga sotmadim. Har birini 1000 tangadan baholab sizga sotdim degandan keyin shu yerda aytilardiki, Navoiy hazratlari davlat g'aznasidan bir tin ham sarflamasdan turib, o'sha maktubda yozilgan ustani holini bilgan holatda noqonuniy ortilgan daromadni mazlumlarga qaytadan taqsimlab berganligi bu Navoiyni donoligidan, Navoiyni o'sha paytdagi aytaylik har bitta masalaning mohiyatiga chuqurroq, ya'ni adolat bilan yondashganligini ko'rishimiz mumkin edi degan shunaqa lirik chekinishlarni eslaringizda bo'lsa amalga oshirar edik. Hurmatli tinglovchilar, shu bilan bizning qissamiz bayoniga yetdi. Yetkazmoqchi bo'lgan sizga ma'rifat tarqatishni maqsad qilgandik. O'ylaymizki, ozmi ko'pmi mana shu niyatlarimiz amalga oshgandan biz ham bag'oyat xursandmiz. Ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'linglar.